Ozod nazar mikrofon oldi Sarvar Usmon. Bugun Jizzaxdan tadbirkor Alijon Kamolov. Alijon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum Sarvar aka. Alijon aka, ancha muncha ichib turasizmi? Ichmayman akajon. Ichmaysizmi? Yo'q, ichmayman. Ichmayman, chaqmayman. Qachon tashlagansiz yoki umuman ichmaganmisiz? Yoshligimda ozroq shu endi maktabda xavfsizlik uchun bir birinchi palaga qo'shilib ichganman, lekin umuman tark etganmanda. Bir oy shunaqa. Ha, yaxshi. Demak, shu kunda siz yashab turgan Jizzax tumanida, sizning qishlog'ingizda do'konda aroq bormi, yo'qmi, bo'lsa nech pulligini ham bilmaysiz, ha? Yo'q, uni bilmayman, lekin ko'p pullar endi ko'p aroqli, bir xil aroqsiz bo'ladi hammasi. Xohishiga qarab bo'ladi. Demak, narxini ham bilmaysiz. Yo, narxini bilmayman. Narxini bilmaysiz. Yangi yildan o'sha aroq vino narxi biroz qimmatlaydi ekanda, shuning uchun bu yaxshimi yomonmi deb so'ramoqchi edim. Demak, bu masalada siz menga suhbatdosh emas ekansiz-da? Yo, unga qo'shilmayman. Kimni tabiga qarab, endi bir xil ichadi, bir xil ichkilik yoqtirmaydi. O'zi umuman siz yashab turgan qishloq katta qishloqmi, kichik qishloqmi? Qishlog'im katta, 22 mingdan ziyod aholi bor. 22 mingdan ziyod aholi bor. To'ylarda ichkilik qo'yiladimi, qo'yilmaydimi? Tortiladimi mehmonlarga? Ha, qo'yiladi. Masalan, o'rtacha bitta to'yga qancha aroq ketadi? Uni savolingizga javob bera olmayman, aniq ayta olmayman degan. O'zim qiziqmaganman, so'ramaganman anda. To'ylarim ham ichkiliksiz o'tgan, ikkita o'g'limni uylantirganman, ichkilik qo'yganim yo'q. Ichkiliksiz to'y qilsa ham bo'ladimi o'zi? Chiroyli, juda chiroyli o'tdi. Qachon qildingiz? Bir ichkilikdan keyin bir janjal, g'urbat, bir xil joyda bo'lib ketar, boshqa bo'ladi ishganmiz, lekin unda qaraganiga bir juda chiroyli, mazmunli, hamma havasi deydigan to'y o'tdi-da. Qachon qildingiz ana o'sha to'yni, ichkiliksiz to'yni? Mana bu yil iyun oyida qildim, bundan 2 yil avval qildim, 2013-yil. 10 ta to'ydan o'sha 22 ming kishi yashaydigan sizning qishlog'ingizda 10 ta to'ydan qanchasi ichkiliksiz bo'ladi? Endi menimcha 80% ichkilik bilan bo'ladi. Qolgan bir 20% ichkiliksiz bo'ladi. Bosh og'rig'ini davolasak deydigan yigitlar ham bormi? Kunni shu aroq ichkilik bilan boshlaydi. O'zim bilan ham suhbat bo'lmagan. Yo, o'zi bormi o'zi shunaqa? Ha, shunaqalar bo'lish kerak, chiqadi baribir. Ha, yaxshi ekan, boshingiz og'rimas ekan. Ha, yaxshi. Endi shu kunni, ha, gapiring. Bir xil endi mana hayotda qiyinchilikni ichkilikdan oladi o'zicha, shuni bir sistem degan yengil tortaman deb shunaqaga mana nimalar ko'ramiz hayotda ishlaydi shunaqa odamda sistem deydi yengil tortaman deydi. Unutaman hamma narsani deydi. U bilan yengil bo'lmaydiki, ichkilikni tashish kerak, ichkilik o'ziga ham zarar bo'lyapti, unga olganda sog'lig'iga zarar bo'lyapti. Siz nima bilan unutasiz shu hayot qiyinchiliklarini? Mehnat bilan unutaman faqat. Mehnat bilan, sport bilan unutaman. Yoshingiz nechida? Yoshim mart oyida 52 kiraman. 52 kirasiz, ha? 52. Qanaqa sport bilan shug'ullanasiz? Yuguraman, shu turniga to'rtalaman, uyda bog'chaga qarashaman, boshqa qilaman, bo'llarimga qarayman. Shuning bilan kim o'tganini bilmay qolaman. Sizning qishlog'ingizda o'sha qandaydir bir sport inshootlari bormi siz sport bilan shug'ullanishingiz uchun? Ha, ikkita bor, futbol maydonchalari bor, kichkina mini futbolchalar. Bu yaqin orada tashkil qilingan maydonchalarmi yo ilgaridan bormi ular o'zi? Yo, bir 3 yil turib bo'ldi bittasi paydo bo'lganiga, avval yo'q edi. Kim qurgan endi u maydonchani? Tadbirkorlar qurgan uni. Pulliga, demak. Ha, pulli. Ha, bo'pti, siz bilan shu kunni yangiliklarini gaplashyapmiz-da. O'sha birinchi yangilik, o'sha 16 yildan boshlab, yanvardan boshlab spirtli ichimliklar qimmatlaydi ekan. Aroqni ulgurji narxi, masalan, 20%ga yetib-yetmay qimmatlar ekan-da. Endi yana bitta yangilik, O'zbekistonda bir yilda 1208 fuqaro odam savdogarlaridan jabrlandi, deydi. O'zbekiston bo'ylab 1208 fuqaro. Bu ko'pmi siz nazaringizda, ozmi? Nega jabrlanadi? Nima sababdan? Yo, hali oborib, pasportini olib qo'yib, qul sifatida ishlatib, faqat shu ovqatini berib, pul bermasdan
Ahir akıbat yine kim bir narsa kılıp kutulishadi yoki kimdir birov borib uni ozod qiladi. Shunaqa kulchilikda zamonaviy kulchilik. Ha, menimcha bu o'z hozirgi agar vaqt 2000 yoki 3000 bo'lgan bo'lsa o'z juda. Siz shaxsan o'zingiz hayotingizda shunaqa ahvolga tushganlar deb uchratganmisiz? Yo'q, hozircha uchratgan yo'q. Lekin ishturaman bo'ldi deb bor bo'ldim, o'qidim, deb qildim, yildan ishdim. Zavodga ko'rkam o'qidim, bilim o'qidim deb kelganlar ishganman. Asosan shu tashqaridan pul ishlab topib kelay deydiganlar shunday vaziyatga tushib qoladi-da. Qozog'istonga borganlar, Rossiyaga borganlar va hokazo va hokazo. 22 ming kishi yashaydi qishlog'imda deyapsiz. Shulardan 10 mingi, 11 mingi erkaklar. O'shalarni aytaylik bir 7 ming, 8 mingi ishga yaroqli erkaklar deylik, ha? Shulardan qanchasi O'zbekistondan tashqarida ishlayapti shu kunda? Hozirgi kunda agar mani hududimda bo'layotgan bo'lsa, mani bilishimcha 5% ishlayapti taxminan. 5% tashqarida? Turkiyada, Qozog'istonda ishlab oilani boqish kerak, bola chaqasini boqish kerak, ishlab to'rt yaxshi yaxshi hayot kechirish uchun ketishyapti-da endi. Yo'q, demak 5%gina sizning qishloqingizda erkaklarini 5%gina tashqarida? Ha, shunday. Balki undan ham bo'lishi mumkin. A yaxshi ekan unda vaziyat sizlarda. Bizda endi bo'yi ko'pincha o'zini-o'zi aytayapti-ku bo'yi. Qishloqda yashaydi, hayot kechirsa bo'ladi, mol boqsa bo'ladi, dehqonchilik qilsa bo'ladi. Undan mehnat qilsa yomon emas, yashasa bo'ladi. Yaxshi ekan. Yaxshi ekan, juda yaxshi ekan. Agar sizning qishloqingizda erkaklarini faqat 5% tashqarida ishlayotgan bo'lsa yaxshi ekan. Demak, asosan o'sha o'zini tomorqasida ishlaydi ekanda odamlar, o'z mol qo'yini boqar ekan, shunaqami? Dehqonchilik bilan Mirboyda 3-4 dehqonlar fermer xo'jaligi ochgan, oilaviy ishlashadi, tadbirkorlik bilan shug'ullanishadi, mana ustachilik bilan-da. Sizlarning qishloqingizlarni erkaklarini asosiy hunari nima? Bizda asosiy hunar ko'pincha savdogarchilik. Shahar bilan aramiz 1 kilometrda. 1 kilometrdan bormaydi. Bozorda endi asosan savdo sotiq bilan shug'ullanishadi. Demak, asosan shu savdo sotiq, savdogarlik. Hunarchi, hunar. Hunar endi mana shu o'rchilikni, juda o'rchilik tashkil qiladi, 1-2% tashkil qiladi. Nima ish qilishadi ular? Endi bo'yda ustachilik bilan shug'ullanishadi asosan. Bo'yda nima deydi? Konkretno shunaqa mayda-mayda chizalar yasab o'tishadi. Savdo sotiq bilan shug'ullanadi qolganlar hammasi. Qishlog'ingizni nomini aytib qo'ying. Quloma qishloq fuqarolar yig'ini. Quloma qishlog'i Jizzax tumanidagi Quloma qishlog'ini aholisi yaxshi yashar ekan. Men to'g'risi hech qanaqa kinoya, pinoyasiz juda xursand bo'ldim. Hozir sizdan mana shu gapni eshitib, qishloqni faqat 5% tashqarida degan gapni eshitib juda xursand bo'ldim. Endi keyingi kunlarda O'zbekistondan kelayotgan tinochilardan shikoyat bo'lib kelayotgan bitta mavzu, katta mavzu, ro'mol mavzui. Ayollarni boshiga o'raydigan ro'moli mavzui. Hijob. Yo'q. Hijob masalasi, endi hijob, o'sha klassik hijob masalasi menimcha kun tartibidan chiqib ketdi shekilli. Endi o'zi aslida hammasi ham hijob. Lekin keling o'sha nimani atamani mag'ziga chuqurlashmaylikda oddiy ro'mol masalasi. Ro'molni o'zbekcha o'rash yoki o'zbekcha emas o'rash o'rtasidagi talablar. Va O'zbekiston rasmiylarining aytishi bo'yicha quloqni orqasidan o'rasa ro'molni o'zbek ayoli o'zbekcha o'rash bo'lar ekan, tomoqni ostidan o'rasa o'zbekcha emas o'rash bo'lar ekan va u diniy o'rash bo'lib qolar ekan. Sizlarning qishloqlaringizda qanday o'rashadi ayollar ro'molini? O'zbekcha bu savolingizda nima ovoz ta'lim kirishdim, endi bu savolda umuman ayollarga e'tibor bermaganim uchun emas, hech e'tibor bermagan ekanman qanaqa ro'mol o'rashini boshqanda. Endi hozirgi yoshga kirib, hozir endi ishlayapman. Hijobda bilardim, hijob haqiqatan mumkin emas, uni ko'chaga chiqaverdi. Maktabda bo'lsa, hijobda bo'lsa, qo'ymaydi unda. Ko'chaga chiqsa ham qo'ymaydi hijobda misoli. Lekin ro'molda quloqini ostida, quloqini ostida endi ishchi buni. Endi to'g'risi, nafaqat siz, men o'zim ham o'zimni savolimdan taajjubga tushyapman. Chunki bu
u yoki bu ayolni shaxsiy ishi va unga hech kim aralashishga haqqi yo'q, balki eriniki bordir haqqi. Lekin shu ma'murlar aralashyapti va kechagi tinglovchilarimizdan biri hatto militsiya xodimlari 700 ming so'mgacha jarima solish bilan qo'rqityapti ekan Toshkentda. Yoki 2 yilgacha qamoq jazosi bilan qo'rqitishyapti ekan. Sizdan so'ramoqchi bo'lganim, shunaqa siyosat sizlarning qishloqlaringizda ham bormi? Yo'q, bizda yo'q. Bizda ham yo'q o'zi. Sizlarda yo'q, ha? Yo'q, buni so'rama, shahar bo'yicha, viloyat bo'yicha ishlar bo'lgan. Shaharda ham ancha tanishlar, qarindoshlar bor, ular ham ishlaman, boshqalar ham, lekin bu mavzuda hech kim aytgan yo'q. Masalan, endi hozir qish bo'lib qoldi. Yozda sizning qishlog'ingizdan 10 ta ayoldan nechtasi bosh yalang yuradi? Ro'molni o'rash, qanaqa o'rashini bir chekkaga qo'yaylik, bosh yalang yuradi. Menimcha juda nima bo'ldi savolingiz? Menimcha 50ga 50 mumkin, lekin ko'pigimda qarayman, endi biz yosh katta ayollarga ko'proq e'tibor berganimiz uchun boshlaganmiz, lekin hammasini boshlar ro'moli bu. Hammasini boshida ro'mol. Ko'rdingiz boshida ro'mol bor-da. Yosh qizlarning endi deyarli endi masalan hozir moda deb boshqa deb boshini yurib ketyaptiki. Lekin yosh katta ayollarning boshida hammasida ro'mol ko'rganman-da. To'ylarga borganda ham, boshqaganda ham boshida hammasi ro'mol bilan turadi. Militsiya xodimlarini shu ayollarni ro'moliga aralashishdan maqsad nima sizning nazaringizda? Menimcha bular endi bu noto'g'ri sizga tushuntirib yetkazishgan bo'lishi mumkin. Bular hijobga asosan hijobga qarshi turishlarini ishlaganman degan. Hujjat o'rnatsan, hujjat turilsan debdi. Lekin bu ro'moliga menimcha shu sal noto'g'riroq bo'lganmi? Yo'q, noto'g'ri xabar berishganda. Noto'g'ri xabar deyapsizmi? Yo'q, bu asosan Toshkent shahri va Farg'ona vodiysidan kelayotgan xabarlar, balki endi Jizzax tomonlarda u qadar dolzarb emasdir hukumat uchun bu masala. Shuning uchun sizga yangilik bo'lib ko'rinyapti bu. Endi chunki men o'zimni ko'proq tarishim, o'zimni nima bilan yuraman, boshqasi bilan aralashmayman, qiziqmayman. Faqat nima deydi, o'zimni oldinga qo'ygan maqsad uchun kurashayapman. O'sha maqsadimga yetay deb Allohdan so'rayotganda. Maqsad nima? Maqsadim bitta, haqiqat, adolat bo'lishini istaymanda. O'zingizning ishingiz bilan bog'liq-a? O'zimni ishim bo'yicha. Endi o'zingizning ishingiz to'g'risida, sizning ishingiz to'g'risida Ozodlik radiosi oldinroq bir xabar bergan. Bu mavzuga alohida to'xtalamiz. Buguncha esa rahmat sizga. Rahmat sizga katta.